Assalamu alaykum, hörmətli televizor köykülər, yaxşımısınızlar? Dünya Uyğur Qurultayı Tor televiziyasının Uyğur Avazi söhbət proqramımızğa xoş gəldinglar. Mən Hidayət Musacan. Həmmіңizin şu vaxtda xeyirlik bolsun. Aziz qarindoshlar, bugungi söhbətimizə Dünya Uyğur Qurultayının Ali məsləhətçisi, Amerika Alam Qatnaş Mərkəzinin ali dərəcəlik injeneri, əlgi tonulğan alimimiz doktor Erkin Sidiq əpəndimni təklif qıldıq. Hörmətli Erkin Sidiq əpəndim, alaydan vaxtınızı sərf qılıb bugungi proqramımızğa qatnaşıb gəlganınız üçün televizor köykülər nomidan sizə alayda rəhmət etəmən. Xoş gəldiniz. Xoş buldum. Sizə köp rəhmət mənim bu fürsətni bəgəningizə. Sizə rəhmət. Hörmətli Erkin Sidiq əpəndim, siz bilsiz, keyinki yıllardan bu yan muhacirətdə yaşayotgan Uyğur ziyalilarının milli davayımızğa qatnaş qızğınlığı gündən günə küçüyüb yeriyotudu. Məsələn, siz Dünya Uyğur Qurultayıda vəzifə aldınız. Bunun asaslıq səbəbləri nəmə? Oldu bilən şu haqqında ekran aldakı görünmələr bilan bir ortaqlaşqan bolsaq. Buludukam. Endi aslında çeteldeki ziyalarını gelmesindeki öz aldığa tallagan millet için hizmet kıldığan yolları batı 90% artık ziyalarını ki özleri tallagan yolu bağında burun. Uçağdaki yollar aşkara Xitay hükümetine karşı oturup çıkış unaşları emesti. Endi bunun da iki sebep var. Birisi vatandaş urtuqalları. Xitay hükümeti ve çeteldi payet qatqanlarını ki ailesikilerine ait qattiq cazalap başta qalık üçün bir qism ziyallar ehtiyat qilib boshqacharoq imkon bor o'tirib chiqmay chiqishni qilgan. Yana birisi chet ellik uyg'urlanishida vatanda iqtisodiy manfaati bor kishilarni ko'p endi ashtaroq mong'an. Endi keyingi vaqtlar kelgan chog'da Xitoy butun o'ziniki siyosatini o'zgartirib, chet eldagi uyg'urlarniki qanday yo'l tutib yashashidan qat'iy nazar butun uyg'urni Xitoy kompartiya hokimiyatiniki dushmani deb Uygurlarni yo'qotadigan bir siyosatni yo'lga qo'ydi. Buni chet eldagi Uygurlar bag'asiri obdan tushunib yetdi. Tushunib yetgan sari ular endi men saqlasammi, meniki bu hozirda yashash yo'lini tanlashimniki vatandagi tuqqanlarimga hech qanday foydasi yo'q ekan. Bunda turaversam millatni olib qoldi ekanman, shu qo'limni kelishini qilay deb chet eldagi Uygurlar ziyolanishida oshkor o'tirib chiqib ish qilganlar borgan so'z ko'payib menyotdi. Men endi millet için bir iş qilishni başlıqlı bek uzun bo'lib ketdi. Vatandagi vaqtini tilg'anmay chet elga chiqqandan keyinlar tilg'asammi 90-yillarniki 5-dan boshlablarkin vatandagi yosh o'quvchilarga qanday qilganda chet elga chiqib o'qig'uli bo'ladi. Chet elga chiqib o'qish uchun qanday sharoitlarni hozirlash kerak. Undan keyin chet eldagi oliy maktablarga iltimos qilish uchun qanday rasmiyatlar bor degandek masalalarda vatandaşlarga maslahatchi bo'lib qilishni boshlagandim. O chog'larda internet yo'qdi. Boshqa boshqa pochta orqali, xat orqali qilib kelgan bu ishni. Ayni vaqtda 90-yilniki 5-da shu xat orqali aloqalashgan men bilan bir qism kishilar hozir chet elda masalan Amerikadagi Turdi Xo'ja deymiz, anikin Olim Saytov, shu yoshlar ayni vaqtda men bilan xat orqali aloqalashgan, qo'l yozgan xat bilanda. Keyin ben bu işlerini biraz muntazam qilay deb Amerikada Sharq Tangritog o'quvchilar uyushmasi deb uyushma qurdik. 93-yili 5-oyda men rais bo'ldim, Rushan Abbas muavin rais bo'ldi. Bu ishni bu tashabbus qurib, bizim shu joyda qilgan ishimizmi shu vatandagi yoshlarga yo'l ko'rsatgan jihatlarda ish qilish bo'ldi endi. Ikki jihatdan birisi shu bo'ldi, yana bir chet elda Amerikadagi Uyg'urlar o'zaro munosabatni kuchaytirib üteyli de bu işini başladık. Şu çağda biz vatandan Amerika'ya o'qishga iltimos qilgan bolalarniki shu bir ingliz imtihoni var, TOEFL deydigan. Shu imtihonga iltimos qilgan pulni ko'taradigan ishni qildik. Andan keyin maktabga iltimos qilish haqqini biz chiqaradigan ishlar qildik. Ashta qilmoqdik endi. O ishlarni qildik keyin o 98-yili Amerikada Amerika Birleşmesi kuruldu. Kuruldu, ben o çağda şu birleşmeniki baş sekreteri bu kirdim. Kirgendikin Xitaylar benim o kartizmdeki kriz etti. Kriz etip şunun vatandaki qo'shlar bilan bevosita aloqalashadigan yo'limni to'sib etdi bular. Men bilan aloqalashgan o'quvchilarni jazolaydigan ish bo'lib ketdi. Shuning bilan men o'zimni sal tortdim o chog'da. Undan keyin bu shu bir mezgil o'tdi. Meniki vatandagi yoshlar bilan bo'lgan munosabatim uzilib qoldi. Meniki qarashimda
Sharq Turkiston masalasini hal qiladigan yadroliq kuchlarning hammasi vatanda. Agar biz Xitoydan qutulib qad ko'taramiz deydiganimiz, chuqur vatanlik yoshlarni undan tarbiyalash kerak. Menda ashtaq bir aqida bo'lganligi uchun izchil turda vatandagi yoshlarni ko'zimni armadim. Ashtaq qildim endi Uyg'ur Amerika birlashmasi qurilib 2 yil 10 yil ishildim. Undan keyin 2005-yilda kelgan chog'da vatanlik torbatlarida maqolalar qilishga boshladim. Ondan keyin 2006, 2007, 2009 3 qatim vatanga berib tuqa yo'qlab yoshlarni ko'rishib keldim. Uningdagi asosan yozishga shug'ullandim. Ana meniki shu abatim deganimdek bu chog'da tutqa yo'limdagi asosiy maqsad vatandagi yoshlarni tarbiyalash. Yoshlarni uyg'otish, yoshlarga ilhom berish. Shu orqali agar bizniki yosh bir avlodlarimiz kuchli qadamlarni bo'lib yetishsa, kelgusida millatniki qad ko'tarishiga to'p qo'shiladi degan ashtaq bir aqida bilan yashadim endi. Bu ishni izchil davomlashtirib 2017-yili 1-oyga kelgan chog'da vatandagi mana shu o'zimniki yozgan maqolalarni e'lon qiladigan Uyg'urcha torbatlarini eng oxirgi birisi Misranim taqoldi. Onun oldida izlanish Misranim boshqa torbatlar bor. Bunun oldida yana nima deymiz, ismi kelmayotdi hozir. Chiqib jiq torbatlar bor, itilib. Ben bir vaqtda o'zimniki yozgan bir maqolasini vatandagi qancha torbeti chiqqandi deb tekshirib bakkan, Google orqali tekshirsam 65 torbetidan chiqqandi. Masalan, Uyg'urlar o'tamas aqlliq degan bir maqola bor. Shu tekshirsam mesela chiqqandi endi. Bular hammasi taqilib 2017-yili 1-oyga kelgan chog'da eng oxirgi torbeti taqilib ketdi. Misranim degan torbeti. Shuning bilan men vatandagilar uchun maqola yozishni to'xtatib 2017-yili 1 yil siyosiy maqolalarni yozdim. Bu chog'da aslidagi maqsadim bu siyosiy maqolalarni keyinchi bir kitob qilib vatanga kirgizishdi. Shu vaqtdagi 2017-yildagi xalqaro vaziyat qandaq, Xitoy qaysi tarafga ketyotdi, Uyg'urlarga nima yo'lni tutyapti, shu yerda bir yo'l, bir balvoq masalanga. Osh masala to'g'ri izlanib maqola yozdim. Boshqa bir ismda Al Suyari degan muashtar bir ismda yozdim buni. Yozib 1 yil maqolalarni yozdim. Yozib qolgandan keyin bu ishlarni vatan ahvollari bo'lgan sari nacharlashib, Xitoy 1 million tek Uyg'urni lagerga tiqib etdi 2017-yili. Ashtaq bo'lgandan keyin hozir endi rasmiy bütün qo'limizdan keladigan ishni qilib millatni qutqazmasak bo'lmaydi ekan deb shuning bilan oshkora bir narsalarni yozishga boshladim. Chet elda Xitoyga qarshi ondan keyin 2019-yil 2018-yili Dünya Uyghur Qurultayıdan taklif qildim. Mesaj bu pasınız deb shundan bo'ldi deb uni qildim. Ondan keyin 2019-yil o'tgan yil 6-oyda chet eldagi bir to'p ziyoli do'stlarim bilan birlashib Uyg'ur Project Fond degan fond jamiyatini qurdim. Bu yerga asos sabab nima desa, vatandagi xalq hamma narsadan olib qoldi. Mayli til, urf, odat, madaniyat, din, hamma narsani olib qoldi. Vatandagilarniki Uyg'urlikni saqlab qolishiga ko'zim yetmadi meniki. Shunga chet eldagilar bir ish qilmasak bo'lmaydi deb bu ishni boshladim. Ashta qilib hozir bu Uyg'ur Project Fondi ostida bir qism ishlarni qilyapmiz. Ularning chet ellik qarindoshlardan kim xabari bor. Eng ko'z ko'ringan bir narsa Uyg'urlar degan to'g'ri jurnali. Biz amaliyotda bizning undan boshqa qilayotgan ishlarimiz bor. Hozir 5 ta kitob ishlayapmiz biz. Aslida chet eldagi Uyg'urlarning ichida shu maktab, ona tili maktabi, anadan adabiy san'at ishlari, adabiy san'at ko'raklari, anaga aylanib o'yin qo'yadigan ishlarni ish qilib, birisi Uyg'urlarni dunyoga tanitadigan, ikkinchisi o'zimizniki Uyg'urlikni saqlab qoladigan jihatlarda xil ko'p ishlarni qilish planimiz bor. Lekin Xitoy virusniki sababi bilan bu safar qilish butunlay chekinib ketganligi uchun ishimiz biroz oqsidi. Lekin shuni to'xtatib qo'ymadik, hozir qilyapmiz. Endi bundan kirvog'li bo'ladiki, men millat uchun ish qilishni to'xtatmadim. Faqatlam vaziyatniki ehtiyoji yoki imkoniyatga qarab turib o'zgartdim shaklini. Burun vatandagilarni ko'zda tutgan, keyin bu vatandagilar xizmat qilishi mumkin bo'lganligi uchun chet elga keldim. Ondan keyin hozirgi vaziyatda Xitoy uchiq oshkora Uyg'urlarni yo'qitaman deb o'tirib chiqdi. Shunga chet elga Uyg'urlarmi mana shu biz bu uchiq oshkora Uyg'urlarni qo'daymiz deb o'tirib chiqdik. Ahvolmishlar qanday? Rahmat, hurmatli Erkin Sıdıq efendim. Yuqorida yillardan buyon o'zingizning qilib kelgan ba'zi xizmatlaringizning oz bir qismini ekran oldidagi ko'ruvchilar bilan o'rtoqlashib o'tgan bo'ldingiz.
Hem siz o'tgan yildan buyon ijtimoiy taratqularda vatan haqida uchurlar, navbatdagi vaziyat haqida degan mavzularda maxsus sahifa ochib xalqimizni nihoyat qimmatli uchurlar bilan ta'minlab kelyapsiz. Yani bularni boshlashingizga sababchi bo'lgan asosli omil nima? Bununki asas sabab ise amil meni endi vatandagilar yoshlar bek tunuydi, Uyg'urlar bek ko'p biladi. İşte bu boshqa 2018 yildan boshlab vatandagi va Xitoy o'lkalarida ishlayotgan yoshlardan meni izlab yurib tepib, meniki aloqa uchurimni menga uchur yetkazilgan ahvollar bo'ldi. Bundan boshqa chet eldagi qarindoshlar biladi. Men Uyg'urlar to'plashib yashayotgan davlatlarniki hammasiga bordim. Kam degani bir qatim, ba'zilar 2 qatim, 3 qatim bordim. Aşağıdaki qarindoshlarla hammasi ko'rishib, chiqib shu O'rta Osiyoga berib baxmadim hozir qadar. Lekin O'rta Osiyodan boshqa yerlardagi Uyg'urlar to'plashib yashayotgan yerga qarindoshlar bilan asosan bir qurib ko'rishib chiqdim. Shunga ularda menga ishindigan bir ahvollar, birisi meni biladi, ikkinchisi menga ishindi. Ashta boshqa shu vatan bilan aloqa qilib, odatda tepilmaydigan uchurlarga erishgan qarindoshlarning nurg'unlari menga uchurlarini o'rgatib turdi. Endi men uni xalqniki menga bergan omonati deb qaradim. Vatanni uchurlarimiz shu, chet elliklarniki uchurimiz shu. Shunga bu uchurdan xalq xabar topsin dedim. Bu yerda xalq deganimda chet eldagi Uyg'ur tashkilotlarimi bor. Agar biz chet elda yashab turib vatan ahvolini to'liq tushunmasak, yapardigan ishlarimizda to'g'ri yo'nalishni belgilamaymiz. Bu birisi, ikkinchisi dunyoni xabardor qilish. Sharq Turkistonda neymiş bo'lyotdi, Uyg'urlarga neymiş bo'lyotdi xabardor qilish. Buni o'zimniki majburiyati burchi deb qaradim. Shunga bu ishni boshladim. Chet eldagi qarindoshlar ichida yana bir qism qarindoshlar maxsus o'ziniki vatanchidagi bir qism kishilar bilan aloqa bog'lab, maqsadli holda bir qism uchurlarni elib ulardan menga o'rgatib beryotdi. Buni shu chet eldagi qarindoshlarga yetkazishga tirishyapman. Mana 2 hafta bo'ldi. Hozir kelgan uchurlar bek ozlab ketdi. Buniki bir sababi Xitoy Sharqiy Turkistondagi kontrollikni intayin kuchaytiryapti yaqinda. Ozroqli gumon qilgan chet el bilan aloqasi bor degan kishilarning hammasini ya ogohlantirish berib yoki tutib, ashta qilib, ashta bir qism tadbirlarni qo'llandi bular. Shunga mana 2 hafta bo'ldi, hozir uchurlar ozlab qoldi. Bundan da Amerikadagi prezidentlik saylovning ishimi bor. Nurg'un kishilar hozir shu kuz saylovga tikillik biraz dakki-dukkida o'tyapti. Ashta bu boshqa uchur to'plash jihatlarida burungidek ishlarni qilmayotgan holatlar bor. Lekin Xudoyim bo'lsa bu ish qati to'xtamaydi. Buni o'z muddatda almashtiramiz. Rahmat hurmatli Erkin Sidiq apandim. Siz ham Uyg'urlarning ichidagi bir oldidagi bir ziyolilarimiz bo'lib sifatingiz bilan hozirgi shu muhojiratdagi Uyg'ur ziyolilaridan nimalarni kutasiz? Shu haqida bir to'xtalib bergan bo'lsangiz. Endi chet eldagi Uyg'ur ziyolilar ichidagi uyg'unish, harakatga o'tish ahvoli kundan kunga yaxshilanib, hozirgi inta yuqori bir pallaga chiqdi. Endi o'xshamagan odamlar qiladigan ish o'xshamaydi. Hamma odam belgilik miqdordagi ishlarni qila oladi, lekin har bir odam ham ishni qila olmaydi. Shunga bu yerdagi muhim narsa har bir odam o'ziniki alohidaligiga asosan ish qilish endi. Men 90% ziyolilardan rozi chet eldagi. Bular mushtaq qilyotdi. Yine 10% dak ziyolilar bor. Bular izchil turda Uyg'urlardan o'zini olib qochib, faqat sorun madaniyatlari, sorun faoliyati bo'lsa o'zini Uyg'ur deb olib bordi. Qolgan vaqtida Uyg'urlardan jiratib yashab kelayotgan odamlar bor. Bu yolg'iz Uyg'urlar uchun xos ahvol emas. Hamma millatda bor. Bir top inson bor, ya'ni hammasida 3 xil odamlar bor bo'ladi. Yaxshi odamlar, o'tirg'al odamlar, nachar odamlar, yomon odamlar. Shunga Uyg'urlarda hozir mening farzimcha 10% dak kishilar o'zini Uyg'urlardan jiroq saqlab, mesela nazir to'y bo'lib qolsa boradi, qolgan vaqtida o'zini Uyg'urmi deb hisoblamay, idorasiga Uyg'urmi demay masalanga yashab o'tgan Uyg'urlar bor. Bulardan og'rinib ketishga bo'lmaydi. Va muhimi 90% ziyolilarniki harakatga o'tganligi bu bir xo'shlanarli ish. Endi meniki 90% ziyolilarni kutadigan bir umidim, albatta men degandek biz har birimiz ham ishni qila olmaymiz. Belgilik ishlarni qila olamiz. Endi biz qiladigan ishni tanlagan vaqtimizda navbatdagi vaziyatni, navbatdagi Uyg'ur millatining boshiga kelgan baloyafat, bizningki taqdirimiz mush ishlarni qalbimizdan chiqarib qo'ysak bo'lmaydi. Masalan, men ba'zi joylarda
bir qism faoliyatlar var meniki ancha kallamda o'tmaydigan. Men o faoliyatlarning o'zini demay, bugunkidek hozir Uyg'ur millati yo'qolib ketay deyotgan bir ahvolda ba'zi bir tarixiy masalalarni hal qilaman deb ilmiy muhokama yig'ini ichib o'tirishning hojati yo'q. Uni qachon qilsak bo'ladi? U ishlarni keyin qilgan ishlarniki qiymati bo'lsin uchun hozir oldi bilan millatni saloq qilish kerak, millatni qutqizish kerak. Agar millat qo'ldan ketib qolsa, bizniki nurg'un narsalarimizning qiymati bo'lmaydi. Men mana bir misol shaklida aytaman. Shunga chet eldagi ziyolilar qaysi ishni tanlayman degan vaqtida imkon bor. Agar qo'lingizdan kelsa, mana shu millatga biroz mos keladigan, hozirgi vaziyatga mos keladigan ishlarni tanlab qiling. Endi bizniki bir qism kishilarimiz bor, mayli ziyoli bo'lsin, tijoratchi bo'lsin, ular garchi ochiq oshkora o'tirib chiqib bir ishlarni qilmasimi, yushurin holda ayna to'xtamay millatni yulab turayotganlar bor. Men ulardan bek rozi, ularni xafa bo'lmayman qat'iy. Masalan, men shu o'tgan yildan boshlab shu Facebookda bir qancha qitim iyon to'plab bu ishlarni qildim. Shu chaqda hech qanday o'tirib chiqmaydigan, nihoyat jim yurayotgan kishilarmi pul iyoni qilib ama işte millet için xəşlən, başqa çıxıb biləmən deb qoyatqanlar var. Endi aş kişilərniki, albəttə mən deyəndə iki cəhətdə çəkilməsi var bularniki. Birisi özünki nəhayət yaxın urftuq qaldırıb vətəndə ata-anası məsələn deyəndək. Yəni birisi bir qism qarindaşlarımızdaki iqtisadi mənfəəti var. Aşda başqa nəslərini kim bir qoyulğa yandırıb əkləməmən ki, əkvasam şu nəslərini aş mən millət üçün xəşləydim deyə hazırca yuşurun tutduruş yolunu tanlagan kişilerimiz var. Ben ulardım, ben yamanlamayım ulardım. Şuna her bir adam özünki şartı qarab turib iş qilish kerak. Bu yerdeki muhim bir amil, meniki taklif qilishim tegishli. Biz hammamiz Allah oldida mas'uliyatimiz var bizniki. Bizning qanday yashaganligimiz, nima ishni qilganligimiz hech qanday adam bilmagan vaqt taqdirdimi Xudoyim ko'rib turdi bu ishni. Shunga har bir inson o'zidan ben Xudoyimga yuz kelalayman bunu da so'rash kerak. Eğer Xudoyimga yuz kelasangiz, qaysi yo'lda tanlab ish qilasiz, u bo'laveradi ish. Lekin ish qiling. Hozir endi Uyg'ur millati intayin ig'ir fojiaga duch keldik. Agar biz millatni qutqizib qolamasak, bizniki bu hayotimizning hech qanday qiymati qolmaydi. Bu narsa butun 100% chet eldagi Uyg'ur qarindoshlarning qalbida aniq bo'lish kerak. Biz hammamiz atlanishimiz kerak harakatga hozir. Ashta qilib millatni qutqizib qolmasak, bizniki bu chet eldagi hayotimizning hech qanday qiymati qolmaydi. Rahmat, hurmatlik Erkin Sidaq apandim. Yuqorida bergan qimmatli ma'lumotlaringiz va shu zich o'rinlashtirilgan yig'inlar orasidan vaqt chiqarib bugungi Uyg'ur ovoz suhbat programmasiga qatnashganligingiz uchun sizga alohida rahmat aytaman. Rahmat sizga. Sizga ko'p rahmat. Ko'p rahmat. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi tor televiziyasi Uyg'ur ovoz suhbat programmasida diqqatingizga sundiq. Yoqtirib ko'rganinglar uchun hammanglarga rahmat aytaman. Keyingi qitimliq programmada ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.